Hammaga assalomu alaykum. Do'stlar, 3 xonali kvartiramizning narxi arzonladi. Yevro ta'mirdan chiqqan yangi dom liftini ega. Lokatsiyasiga keladigan bo'lsak, Meshal yonida. Hozir kirib o'zlaringiz bilan obzorini qilamiz. Kuzatishni davom etinglar. Yurtdoshlar, joyimizni 48,5 deb chiqarganmiz. Mulk egasining nomerini qo'yamiz. Lifti bor, besetkalari bor, parkovkalari bor. Gazi, suvi, svetidan muammosi yo'q. Shaharning ichida ajoyib tochkada. Endi bu yerda yangi institut açıldı bilasizlar. Manejning yanında katta universitet açılgan. Tak, bir podyezdda dom bo'ladi. Domimiz ham talaba javob beradi. Ajoyib dom. Liftga giramiz, ko'tarilamiz do'stlar. Dördüncü etajımıza yetip geldik dostlar. Etajımız görüşeceğiz mümkün. 5 xonadan 5 kvartira bo'ladi. Keng ploshad tushgan, ikkala eshik qo'yilgan kvartiramız. Chap tomonda liftdan chiqsak. Bismillah. Bu girish qismimiz yurtdoshlar. Girganda aynan shunday yarki освещениялari ajoyib remont qilingan. Prixo'jiy zonamiz keng tushgan bo'ladi. Bu yerda prixo'jiy mebel joyimiz, isitish tizimlari bor. Rakovina muayliklar, kafellar urilgan. Потолоклар ham e'tibor beramiz do'stlar. Lustra освещениялari bir ajoyib dizaynda ishlangan bo'ladi. Eshiklarimiz nalishliklari bilan, koronalari bilan oppoq ajoyib eshiklar qo'yilgan. Hozirdan bir trendda bu eshiklar hamma remontga tushadi. Любой svetingizni ochadi. Spalnyamiz balkonga ega, laminat döşelgan, splashnoy haverini aytib o'tmayapmiz. Shunday chiroyli, yarki, ajoyib ob'oylar tortilgan. Lustra освещениялар bu yerda. Balkonni aytib o'tdik, isitish tizimlari bu yerda. Do'stlar, bu birinchi spalnyamiz girishda. O'ng tarafda bedena yo'rtganlarning hojatxonasi, sanuzeli отдельный bo'ladi. Bu yerdan dapotolka kafellar urilgan, unitazi, rakovinasi, suvchi suv nasozlar ham qo'yilgan bo'ladi do'stlar. Oyoq osti cho'qib qo'l. Yo'rtganlarning yarki narsa. Bir de spalnyamiz ikkinchi, birinchi spalnya, ikkinchi spalnya, zalimiz, tushunish barobaramiz. Bu yerda уже отдельный dizaynda boshqacha svetda ishlangan. Lustralar ham ajoyibidan qo'yib qo'ydilar. Like'larni bosib beringlar do'stlar, sizlardan nima yetdi? Shu narsalaringiz bilan bizning videolarimiz kengroq tarqaladi. Oluvchilarga yetib boradi inshaalloh. Bu yerda yuvishxonamiz ajoyib dizaynda zo'r kafellar urilgan. Bu yerda vannasi, isitish tizimi, xalasangizni berayna, tahorat alishlik условия или kir mashin qo'yib qo'yasizlar. To'g'rida do'stlar, oshxonamiz. Oshxonaga keladigan bo'lsak, bu ham kvadratni tushgan bo'ladi. Lustralari, duh konturning настенник котелlarimiz. Isitish tizimlari podokонниклар bilan ajoyib oynalar ob'oydan chiqqan bo'ladi. Bu yerda santexnik ishlar sazlab olaverasizlar. Endi joyimiz narxi arzonlashgani sababi bir hovli joy qurib turibdilar egasi. Inshaalloh yaxshi maqsadlarga ko'ra sotib qo'yilgan. Shuning chiroyli o'zim yashayman deb remont qilingan joyi. Do'stlar, lustralari taqilgan, bu yerda ham devaraklarida figuralar bilan galogenlar. Zalimiz. Zal, spalnya, sanuzellar раздельный. Bu yerda kuxnyamiz. Like'larni bosinglar yurtdoshlar. Ushbu xonadonimiz sizlarni kutib turibdi. Kelinglar, liftli dom, yangi dom, barcha sharoitlari bilan. Mulk egasi nomerini ekranda yozib qoldiramiz. Reklama xizmatlarimizdan foydalanishingiz mumkin. 93 869 11 11 bemalol tartilmasdan obunachilarimizga yordam qilib reklama qilib beramiz. Ushbu xonadonimiz srochniy sotuvga chiqqan do'stlar, shashilamiz barcha sharoiti bilan. Ya'ni gazi, suvi, sveti, remonti ko'rib turganingizdek, даже освещение lustralardan tayyor. Ishlar ham ajoyib. Rahmat bizani qo'llab-quvvatlab turganlar, kim ko'z ko'rishmas mumkin sotib qo'yacak bo'lsa, bemalol 93 869 11 11 uringlar, yordam qilamiz. Keyingi videolarda ko'rishguncha xayr, podpisatsiya qilib qo'yma. Assalomu alaykum.